Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kaderlik Facebook'taki dünyanın her qaysi çaylardaki qarindaşlarım. Hammalarınki şu vakti bulundaki vaqt hayırlı olsun. Bugün yine şu şembe günü şu vaqtimizde biz birlikte tedbir yaysin derslerini qilib kelayotgan, qo'limizga 2-3 haftaning yangi chiqqan Məsuliyyət iqtidarını besib düşüdü degan bir kitap batdı. Biz şundan birlikte öyrənib 85-ci bətgə 4-cü bab vəzifəni məsuliyyətni toluq orunlan, məsuliyyətni adətki aylandırın degan məzmunga kelgan. Onun üstüge Qurban Hayit harpisi qadarlı qarindaşlar. Hammalarınki Qurban Hayitiga mübarək bolsun inşallah. Qılğan ibadətlərini, tutqan ruzanlarını Allah Subhanahu taala özlərə ayda qəbul qılsın. Ada olsa bugünkü məzmununu birlikdə öyrənib ütəyli canım dostlarım. Bayatın 3-cü bab degəndə biz 4-cü bab degəndə 3-cü bab da yazıb qoyğan ikənmiz. Şunu biraz özgərtiş kirgizdik canım dostlar. 4-cü bab vəzifəni məsuliyyətini tuluq urulan. Məsuliyyətini adətki aylandırın. Qo'lamdagi bu kitap Məsuliyyət iqtidarını besib düşüdü degan kitap. Qutat Qubelik kitapxonasida ko'paytib sizlarninki o'qishinglarga sunildi qadrli qarindoshlar. Lovinga o'xshash tashabbuskor bo'lish kerak. Amerika İspaniya urush portlaganda Amerika Zongtuni Kubadagi qo'zg'olonchi qo'shinning rahbari Garcia bilan tizdan aloqalashmoqchi bo'ldi. Garcia Kubadagi bir tog'ning orasida turadi. Hech kim uning turadigan o'rnini aniq bilmaydi. Ammo Amerika Zongtuni makinalay cho'qim uning bilan tizdan aloqalashib, hamkorlashishi kerak edi. Qanday qilish kerak? Bəziləri Zontunga Garcia'ni Lovin çoxum tapalaydı deb məsləhət berişdi. Şunun bilan Zontun Lovinni çağırtıb kelib, onunğa general Garcia'ga yetkizib berildigan xətdən birini tapşırdı. Leytenant Lovinning xətni qandaq ağanlıqı, may qağaz bilan qandaq orab peçetliganligi, Kubaga paraxotda 4 gün olturib qandaq barğanlıqı, yana 3 haftadan keyin Həmmi yeri xətər bilən tolğan bu aral dövlətini kesib ütüb, ən axırı xətni Garcia'ga qandaq yetküzüb bəgəllikini təfsili düşəndirib olturmayımız. Bu yerdə təkidləşki tegişlik boğunu Amerika Zongtuni Garcia'ga yetküzüb birildiğən xətni Lovun'a bərgəndə Lovun onundan o nədə dəb sorumaydı. Leytenant Lovun'a o'xshash mundaq kishilarga haykal tiklab, ularning bu xil ro'yini taqdirlashga tegishlik. Yoshlar kitobdagi bilimlarni boshqalarning tajriba saboqlarini o'rganishga, egallashga ehtiyojli bo'lib qolmay, o'zlarida yangicha bir ruhni tavlab chiqishi, tashabbuskorlik bilan tizdan harakatga kelib, butun kuchi bilan vazifani tamomlashga, xatni Garcia'ga yetkazib berishga atlanishi kerak. Yuqorqi so'zlar Albot Halbutning xatni Garcia'ga yetkazib berish nomli kitobidan ilingan. Bu kitob 1899-yil nashr qilingan bo'lib, keyin butun dunyoga tarqalgan. Bu kitobda sharhlangan hukmlar hozirgacha o'z unumini ko'rsatib kelmoqda. Bu kitobning izchil bozori ittik kitob bo'lib kelishdagi sabab Onunda xizmətdə aktiv buluş, təşəbbüskar buluş təkidləngan. Hər qanda xizmətçi özüdə bu xil təşəbbüskarlıq ruhini yetildirişi, yuqorunun buyruğunu dərhal icra qılıb, bütün gücü bilən tapşırılğan vəzifəni tamamlaşqa atlanışı, xətni Garcia'ga yetküzüb berişi kerak. Dükanda işləydiğən Semiz özünü əzəldən intayin münəvvər işçi dəb qaraytdı. O, özüge tapşırılgan xeyridarlarının mal setibili sommasını hatırlab mağdıgan vəzifini toluq urundab kilovatımən dəb oylaydı. Şunun bilen o direktordan xizmət ornunu östürüb berişini tələb qılıdı. Ama oylamagan yerden
direktor xizmat ifodasi yana degandek yaxshi emas degan sabab bilan onun talabini rad qiladi. Bununla Simisning intayin achchig'i keladi. Bir kuni Simis odatdagidek o'z ishini qilib bo'lib, xizmatdoshlar bilan bir chetda paranglashib o'tirdi. Dal shu chaqda direktor kelib qoladi. O atrofni bir qur kuzatib etib, Simisga "Manga agishib mang" deb ishorat qiladi. Simis nima bo'lganini, direktorning nima qilmoqchi ekanligini bilolmay, onunga agishib mangadi. Direktor onunga bir eg'izmi gap qilmay, zakaz qilingan mallarni o'zi bevosita ratlashga boshlaydi. Keyin u yana do'konning yemaklik rayoniga berib, taxtushni ratlaydi. Mal harbisini bekarlaydi. Simis direktorning qilganlariga hayron bo'lib, bir chetda qarab turdi. Keyin uzun qarab turgandan keyin o andin direktorning maqsadini tushunadi. Agar siz maoshimni o'stirib bersa yoki xizmat o'rnimni o'stirib bersikan deb o'ylasangiz, mangu tashabbuskorlikni saqlang. Sizning qilayotganingiz mayli qanchalik ma'nisiz, raqobat kuchi yo'q xizmat bo'lsin. Tashabbuskorlik bilan ish qilish ruhingizda bo'lsa, siz texmi ko'p natijalarga ega bo'lasiz. Xizmatingizni qo'lingizning uchida qilib qo'yish bilan cheklansangiz yoki urib so'qibla ish qilsangiz, qilgan ishingizga nisbatan hech qanday gumonda bo'lmasangiz yoki hayot mamatiga ko'ngil bo'lmasangiz, mangu texmi zo'r ilgirlashga yoki nafga erisholmaysiz. Qanchalik ajr qilsangiz, shunchalik nafga erishsiz. Albatta sizning erishadiganingiz sizning o'ylaganingizdan az bo'ladi. Peter bilan Charlie bir tiz tamoqxonaga tang ishga tushib, mulozim bo'ladi. Ular tang quramda bo'lib, oladigan maoshimi o'xshash edi. Ammo ularning ishligiga uzun bo'lmayli turiblar, Peter xo'jayinning mukofotlashiga erishdi. Uzun o'tmay yana maoshimi o'stirilib berildi. Ammo Charlie'da hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Buningga Charlie va boshqa xizmatchi xodimlar norozi bo'ladi. Xo'jayin ularga "Peter ishni qanday qiladi? Sizlar bir chetda turib qarab beqinglar" deydi. Bu chaqda bir xaridor sovuq ichimlik pokiyiga kelib, bug'doy bilan sutning aralashmasidan qilingan sovuq ichimlik oladiganligini aytadi. Peter kulib turib uningga "Efendim, sovuq ichimlikka bir tuxum qo'shaymi yoki ikkini" deb so'raydi. Xaridor "Bir nila qo'shing" deydi. Buning bilan tamoqxona bir dona tuxumni ortiq sotadi. Odatda sovuq ichimlik ichiga tuxum silinsa, ayrim haq elinadi. Buning bilan tiz tamoqxona bir dona tuxumni ortiq sotadi. Peterning bu xizmat ifodasini ko'rgandan keyin direktor mundaq deydi: "Mening kuzatishimga qaraganda ko'p sonliq mulozimatchilarimiz xaridorlardan "Efendim, sovuq ichimlikingizga tuxum qo'shishni xohlamsiz" deb so'raydi. Xaridorlar bo'lsa "Yo'q, bo'ldi. Tuxum qo'shqim yo'q" deb javob berdi. Xizmatdagi masalalarni vaqtida bayqab, tashabbuskorlik bilan hal qilib, xizmat unumini yuqori ko'tarayotgan Peterdek xodimlarga maosh qo'shib bermaslikka hech qanday bahonam yo'q. Nurg'un shirkatlar o'z xodimlarini o'zining xizmatiga aktiv pozitsiya tutilgan qilib chiqish uchun tarbiyalaydi. Xizmatda tashabbuskor bo'lgan xodimlar mas'uliyatchan bo'ladi. O'z oldiga mustaqil fikr qilish iqtidoriga ega bo'lgan bo'ladi. Xizmatda tashabbuskor bo'lgan xodimlar mas'uliyatchan keladi. O'z oldiga mustaqil fikr qilish iqtidoriga ega bo'lgan bo'ladi. Ular mashina odamdek boshqalar nimani topshirsa shuni qilish bilan cheklanib qolmaydi. Ular davomli yangilik yaratib, o'ziga topshirilgan vazifalarni intayin yaxshi o'rindaydi. Xizmatda tashabbuskor bo'lmagan xizmatchilar prinsipni o'lik ijro qilib, xatolik o'tkazishdan qo'rqib, hamma ishda shirkatning prinsiplariga sodiq bo'lishni ko'zlaydi. Ular sizga "Xo'jayin qildimisa, men nimishqa bu ishga qo'l tiqdakman?
Bununla ya ayrım haq bəmsə deyişi mümkün. Bu xil oxşamagan iki xil köz qaraş, ularning oxşamagan iki xil xizmat pozitsiyasini roşan aks ettirip berdi. Bir dükanning xo'jayini o'zining ikki xodimi Richard ve Hack'ning işini sözlep berdi. O ikisinin yeşi teng bulup o'xshash maaş aldı ekan. Ama uzun etmey bu xo'jayin Hack'a maaş qo'shib beribdi. Ama Richard'a hech qanday o'zgarish bo'lmabdi. Bu xo'jayin amaliyotda meni adolatsizlik qildi degili bo'lmaydi. Hack rostilla kishining amroqligiga keladigan bola. Onunğa maaş qo'shib bermay amalim yo'q. Bu o erishga tegishlik imtiyoz. Ambarda tüzük mal kalmaganlıktan bir günü men o ikisini bazarga berip nemi setilayotganligini ko'rib kelinglar deb evettim. Richard qaytib kelib menga bir dehqon tügünek setib etibdi deb keldi. Tügünek setib etibdi deb keldi. Men qanchalik bar ekan deb so'rasam o bilmayman deb so'rab kelgili bazarga ketdi. O kelganda men qancha puldan setib o'tibdi deb so'rasam, o yana bozorga 3-chi qatim berib, so'rab kelishga majbur bo'ldi dedi. Qadrli qarindoshlar, tadbiriyat darsimizda yaqinda yaxshi o'rganib kelayotgan mas'uliyat iqtidorni besib tushidi degan kitobning 4-bobi 88-betga keldik. Nurgun şirketler öz xodimlarini gap haqqi kelganda 89-betda bu xo'jayinning chehrada faxrlanish tuyg'usi jilvilendi. O o'zining o'g'lining yaxshi gapini qilib berayotgandek talaffuzda mundaq dedi. O nihoyat tezda bozordan qaytib keldi. Hamda menga bir dehqonning jam'i 40 tag'ar tugunak setayotganligini, bahosining bir qadar muvofiq ekanligini, bir tal tügünekni mening süptini bahalab beqishim uchun elib kelganligini doklat qildi. Meni texmi hayron qoldirgani, o dehqonning og'zidan yana hozir bozorda pomidorning setilishining intayin yaxshi bo'layotganligini, o dehqonnimi billi boshlab kelganligini aytdi. Onun qo'lida yana menga ko'rsatish uchun elib olgan bir pomidormi bor edi. Shuning bilan men Hackni texmi muhim ishga qo'ydim. Richard'a bo'lsa maaş qo'shib bergidek. Hatta o $1 bo'lsa-mu, azroqmi sabab topolmadim. Tashabbuskor kishilar o'zlariga topshirilgan vazifani muvaffaqiyatlik o'rindash bilan qolmay, yana sodiqlik bilan xo'jayinning manfaatini qo'g'dab, texmi ko'p foydali taklif fikrlarni berdi. Buning bilan ularning xizmat o'rnini o'sidi ham mukofotga erishidi. Başqalarga qaraganda ko'proq tirishsangiz, texmi ko'p fursatlarga erishsiz. Nurg'un kishilar har kuni aldirash ishga bordi. Ishdan qaytdi. Belgilangan kuni berib maoshini oladi. Xizmatda biror ishga xo'sh bo'ladi yoki xafa bo'ladi. Shuning bilan yana davomli ishga berish kelishni davomlashtirdi. Ularga xizmati balki ma'nisiz bilinadigandir yoki ular xizmatini zo'rlanib qiladigandir. Xodimlar xizmatni tugutish uchun ishlasa, ularning xizmatga bo'lgan mas'uliyatchanligi, aqli, e'tiqodi, yangilik yaratish kuchi eng zo'r darajada joriy qildirildi degili bo'lmaydi. Ham ularning xizmat natijasi alohida yaxshi bo'ldi degili bo'lmaydi. Ularning ifodasi faqatla aplab saplabli ishlash yoki urib so'qibla tugutish yoki qo'lining ushudila ish qilib qo'yishdan iborat. Her kuni atigan chiqib kechda qaytib keladigan kishilarning xizmatni alohida astoydil ishlab ketishining notayin ekanligini, her kuni aldirasi yuradigan kishilarning xizmat vazifasini alohida yaxshi o'rindishining notayin ekanligini, her kuni ishga vaqtida kelib, ishxonada vaqtida paydo bo'ladigan xizmatchilarning o'z vazifasining huddisidan to'liq chiqib ketalishining notayin ekanligini xo'jayinlarning ko'ngliga ayon.
Nurg'un kishilarga nisbatan aytganda, kundalik xizmat ularga nisbatan bir yük. Tugatmasi bo'lmaydigan vazifa. Ular azaldan xizmatni talab bo'yicha uncha ko'p yoki yaxshi ishlab ketolmagan. Har bir shirkat va xo'jayinga nisbatan aytganda, ularga kerak bo'lgani hargizmo qoidaga rioya qiladigan, intizomchan, ammo xizmatga bo'lgan qizg'inligi va mas'uliyatchanligi, tashabbuskorligi va aktivligi yetarli bo'lmagan xodimlar emas. Xizmat ishlash uchun aktiv bo'lish kerak. Xizmatni yaxshi ishlash uchun tirishish kerak. Biror natija qozonish yoki biror narsaga erishish uchun biz cho'qim shuningga yuksak ahamiyat berib, buning uchun zehnimizni sarf qilishimiz kerak. Bu ma'nodan elib aytganda xizmat hargizmi bizning turmush kechirish uchun qilishga tegishli ishimiz bo'lmay, balki xizmatning asli funksiyasini hal qilib o'tib, qilishga tegishli ishimizga aylanadi. Simiz bir cho'ng tipdagi qurilish shirkatining injeneri edi. O doim qurilish maydoniga berib, naq maydonni ko'zdan kechirdi. Yana xaridorlarning o'xshamagan talablariga binoan loyihaning inchik taraflariga o'zgartish kirgizdi. Uning ishi jafoliq bo'lsa-mu, ammo u bularni tashabbuskorlik bilan qiladi. Qilchilik og'rinmaydi. Gerçi o loyilash bo'limidagi birdan bir ayol bo'lsa-mu, ammo u azaldan buni pesh qilib, kuch ketadigan ishlardan o'zini qochirgan emas. O azaldan o'zini uvalchilik tortyapman deb qaramaydi. Belki bu işlerden iftixorlanadi. Bir qatim xo'jayin uni bir xaridor uchun jonliq ishlatkili bo'ladigan bir loyiha planini tuzishga urinlashtirdi. Buningga faqat 3 kun vaqt berilgan edi. Bu aslida o'rinlash bek tas ish edi. Vazifani topshirib olgandan keyin Zimiz naq maydonni ko'rib kelib, xizmatga kirishib ketdi. 3 gün vaqtini o adetdan tashqari to'lib tashqan qizg'inlik bilan o'tkazdi. Og'ziga tamoqmi tetimaydi. Xotirjam uxlag'usimi kelmaydi. Kallasida mushu loyihani qanday qilsam yaxshi qila olayman deganini o'ylaydi. O taraf-tarafga qatirab material ko'rdi. Kamtarlik bilan boshqalardan maslahat so'raydi. 3 kundan keyin o ko'zlari qizirib ketgan holda pütken loyihani xo'jayiniga topshirib, xo'jayinining muayyanlashtirishiga erishdi. O xizmatini aktivlik bilan astoydil o'rnaganlikdan shirkatning g'olliq xodimiga aylanadi. Keyin xo'jayin uningga sizga berilgan vaqtning intayin qis ekanligini bilatdim. Ammo biz tezdan loyihani tuzib chiqishga muhtoj edik. Agar siz shu chaqda bu loyihani aktivlik bilan to'liq o'rinlamagan bo'lsangiz, men sizni ishdan bo'shatayotgan bo'lardim. Sizning ifodangiz alayda yaxshi bo'ldi. Sizning xizmatga astoydil mas'ul bo'lish ro'yingizga, aktivligingizga men bek qoyil bo'ldim deydi. Siz bir amallarni ishlatib, xatni Garsiyaga yetkazib bergan vaqtingizda turmushingizda zo'r o'zgarish barliq keladi. Xizmatingizmi bunun bilan o'zgardi. Amaliyotda o'zgargani turmush va xizmatlar emas, balki bir odamning xizmat pozitsiyasi. Dal mushu xizmatdagi pozitsiya sizni boshqalardan farqlantirib turdi. Bunda xizmatni suyish, tashabbuskor bo'lish, mas'ul bo'lishdek xizmat pozitsiyasi va ruhi sizning tasavvuringizni davomli kengaytib, xizmatingizda texmo ko'ngilli qiladi. Bir amal qilib xatni Garsiyaga yetkazib bering. Bu bir xil xizmat pozitsiyasidagi o'zgarish. Bu xil o'zgarish orqali siz turmush qizg'inligini, xizmatning ko'ngillik taraflarini qaytadan his qilasiz. Turmush va xizmat sizga alohida ko'ngillik bo'lib tuyuladi. Kun bo'yi xizmatidan og'rinib yuradigan kishilar mangu xatni Garsiyaga yetkazib berolmaydi. Ular bir bo'lsa yo'lga chiqishdan ilgirila bu vazifani o'rindayolmaslikdan qo'rqqan bo'ladi. Bir bo'lsa azroq qiyinchilikqa uchrasalar yarim yo'lda voz kechgan bo'ladi. Yoki bu muhim xatni yitirib qo'yib, jazolanishdan qo'rqib qochib ketgan bo'ladi. Yoki dushman tarafidan bayqilib qilib, xat yozuvchiga xoinlik qilgan bo'ladi. Bunday kishilarning ichi intayin tor bo'lib,
nazari faqatla oladigan ozgina maosh qilib tikilgan bo'ladi. Xizmat ularga nisbatan bir maosh bilan ta'minlaydigan hech qanday ahamiyati yo'q, ma'nisiz ish bo'lib hisoblanadi. Mas'uliyatchanlik sodiqlikni ifodalaydi. Qadrli qarindoshlar, mas'uliyat iqtidorni besib tushidi degan bu kitobdan birlikda o'rganish qilyapmiz, jinim do'stlar. Mas'uliyatchanlik sodiqlikni ifodalaydi. 93-bet. Xizmatni agar siz oddiy ma'nodagi boshdan oxir sodiq bo'lish deb qaragan bo'lsangiz, xatolashgan bo'lasiz. Sodiqlik xizmatga bo'lgan mas'uliyatchanlik tuyg'usi, kasbga bo'lgan sodiqlik. O sizning zimmangizga ortilgan ma'lum bir xil mas'uliyat yoki ma'lum bir ish bilan shug'ullanganda ifodalangan xizmatni suyish ruhi. Halbuki ko'z yumishqa bo'lmaydigini, hozir ko'p sonli kishilar bo'libmi xizmatga yangi qadam qo'ygan kishilarning ishligida bo'libmi xizmatga yangi qadam qo'ygan kishilarning ishliganda o'ylaydigini, qanday qilsam texmi ko'p foydaga erishiman, qanday qilsam o'siman degandan iborat. Ular kasbchanlikni xo'jayinning xodimlarni nazorat qilish vositasi. Sodiqlikni boshqaruvchilarning qo'l ostidagilarni ahmoq qiladigan quroli. Şirket ve xo'jayinlar xizmatchilarni sodiq bo'lishga, kasbchanlikqa rag'batlantirib, o'zlari foyda oladi deb qaraydi. Amaliyotda undaq emas. Sodiqlikning yolg'iz shirkatga foydasi bo'lib qolmay, eng oxirida buningdan eng cho'ng foyda oladigini yanala o'zingiz bo'lasiz. Sodiqlik ishonch paydo qiladi, ishonch natija yaratadi. Xizmatga qarata yuksak mas'uliyatchanlik va sodiqlikni yetildirganda foydasiz sharoitda g'ayratingiz hassalab oshadi. Qaymoqtirishlarga ezib ketmaysiz, cheklik iqtidoringizdan cheksiz qimmat yaratish iqtidoriga ega bo'lib, natija qozonish yo'liga qadam qo'yasiz. Dunyo qiziqtirishlarga to'lgan. Qanday chog'da qiltoqqa tushib ketib qolamiz, buningga bir nima demak tas. Eziq turishlar asonlik kishini o'zining hissiyotiga, axloqiga, xizmat prinsipiga xoinlik qilishga undaydi. Shunga sodiqlik intayin qimmatlik. Bo'libmi sodiqlik korxonalarning o'z obrazi va mas'uliyatini qo'g'dashga foydali bo'lib qolmay, yana korxonaning, ya'ni shirkatning sog'lom mavjud bo'lib turishini kapolatga ega qiladi. Xizmatchilarga nisbatan elib aytganda, shirkatga bo'lgan sodiqligingiz sizni shirkatning sizga bo'lgan ishonchiga ega qilib qolmay, yana sizning qilgan aytganlaringiz sizni ozdirmoqchi bo'lgan kishilarni sizning axloqiy fazilatingizga qoyil qiladi. Agar siz o'zingiz ishlayotgan shirkatga qoyillik qilsangiz, sizga mangu yuyib chiqarib kelib bo'lmaydigan qora surkiladi. Shundaq ahvolda sizni yana birisi ishlatishga jur'at qila olarmi? Hech kim ilgari o'zi ishlagan o'ringa xoinlik qilgan kishini ishlatishga petin olmaydi. Xoinlik qilish badaliga siz o'zingizning odimiyligingizga va g'ururingizga qora surkigan bo'lasiz. Sodiqlikmi amaliyotda bozor raqobatidagi bir xil prinsip. Bir tor shirkatining texnik nazoratchisi edi. Şirket taraqqiyot yo'nalishini o'zgartganlikdan o bu shirkat endi menga mos kelmay qoldi deb qarab, boshqa xizmatga almashmoqchi bo'ladi. Berning xizmat staji va o'z kasbidagi ta'siri yana o ishlayotgan shirkatning amaliy kuchini elib aytganda, uning yangidan xizmat tepishi hargizmo qiyin ish emas edi. Ilgari uni bu shirkatdan tortib olish uchun harakat qilib, maqsadiga yetolmagan nurg'un shirkatlar uninga ko'z tikib yurgan edi. Bu qatim Berning o'zining bu shirkatdan ayrilmoqchi bo'lgani ular uchun bir yaxshi fursat bo'ldi.
Nurg'un shirkatlar uni taklif qilib ishlatish uchun yaxshi shartlarni o'ttirib qo'ydi. Ammo bundaq afzal shartlarning orqasiga hamon bir maqsad yushirilgan bo'ladi. Bir, ularning nima ishga bundaq qiladiganligini biladi. Ammo u afzal sharoitga erishish uchun o'zi izchil amal qilib kelayotgan prinsipga xiloflik qilsa bo'lmaydi. Shuning bilan bir xili ko'p shirkatning taklifini rad qiladi. Eng oxirida u bir cho'ng tipdagi bir shirkatga berib, ularning texnik nazoratchisi bo'lishni qo'lga keltirishni qaror qiladi. Bu shirkat butkul Amerika bo'yicha, hatto dunyo bo'yicha belgilik ta'sirga ega bo'lib, nurg'un injenerlar bu shirkatga kelib ishlashni orzu qiladi. Birdan 100 tura imtihon olg'uchi bu shirkatning odam kuchi boyligi bo'limining asosli boshqaruvchisi ve texnik hizmetlerine mas'ul muavin baş lideri idi. Ber'nin kasbi iqtidaridan ular nuqson topolmaydi. Ama o Ber'den onu ümitsizden durduğan sualdan birini sordu. Bu muavin lider onunla bizning şirketke kelib işleshingizda qarshi olamiz. Sizning iqtidarınız ve hizmet stajingizning nuqson topqili bo'lmaydi. Anlasak, siz ilgari burun ishlagan shirkatingizda çoğu şirketlerinin maliye işlerine işletişke mos keladigan bir yumshaq detal tadqiqoti bilan shug'ullanib ekansiz. Siz yana nurg'un qimmatli taklif fikrlarni berib ekansiz. Bizning shirkatimiz bu jihatda tadqiqot ilib berayotgan edi. Asli shirkatingizning bu jihatda qo'lga keltirgan natijalaridan bizga ozroq ta'minlab bera olamsiz? Buning biz uchun intayin muhim ekanligini siz bilasiz. Uning ustiga bu bizning sizni ishlatishga qiziqqanligimizning asosli sababi. Gapni ochiqlik qilganligimdan ranjiman deydi. Bir, sizlarning mendan bundaq deb so'rashinglar meni bek ümidsizlantirdi. Qaraganda bozor raqobati yanala bir qism g'ayri normal vositalarga muhtoj ekan. Ammo sizlarni ümidsizlantirib qo'ydigan bo'ldim. Kechiringlar. Mening burun ishlagan shirkatga sodiq bo'lish majburiyatim bor. Men u yerdan ketgan taqdirdimi, har qanday chog'da bu prinsipga amal qilaman. Xizmatga erishishning muhimligiga qarata aytganda ishonch, sodiqlik men uchun texmi muhim deydi-da ketib qoladi. Berning do'stlari uning uchun afsuslandi. Chunki bu shirkatga kelib ishga tushish nurg'un kishilarning orzusi edi. Ama bir o'zi buningdan afsuslanmadi, o men to'g'ri qaror qildim deb o'yladi. Bir qancha kun o'tmayla bir bu shirkatning bir parcha xatini topshirib oldi. Xatda sizni qabul qildik. Sababi yolg'iz sizning kasbiy iqtidoringizla emas, balki yana o'z xizmatingizga bo'lgan sodiqligingizmi bizni qoyil qildi deyilgan edi. Amaliyotda bu shirkat ixtisos egalarini tanlaydigan chog'da shu odamning sodiqligiga alohida ahamiyat beradi ekan. Ular aslida ishlagan shirkatiga sodiq bo'lgan kishilar keyin boshqa shirkat uchun ishlasimi sodiqligini yo'qotmaydi deb qaraydi ekan. Bu qatimqi 100 turani elingan imtihonda nurg'un odam shallab etildi. Chunki ular bu shirkatda ishlab qilish uchun aslidagi shirkatlariga xoinlik qilgan edi. Bu kishilarning orasida nurg'un munavvar ixtisos egalari bor edi. Ammo bu shirkatning odam kuchi boyligi bo'limining boshqaruvchisi o'zining burunqi shirkatiga sodiq bo'lmagan kishining boshqa shirkatga sodiq bo'lishi notayin deb qaragan. Amaliyotda bir kishining sodiqligi uni fursatdan mahrum qoldirmayla qolmay, balki fursatga ega qiladi. Onundan sırt o yana başkalarının hürmetiga ve qoyilligiga erishidi. Kishilar natijaga erishdiki eng muhim omil shu kishining kasbiy iqtidori bo'lmasdan onun isil axloq fazilati ekanligini bilishi kerak. Bir munavvar xodim bo'lish uchun o'z kasbiga sodiq bo'lgan go'zal axloqni yetildirish kerak. Ma'lum ma'noda ilib aytganda şirketke sodiq bo'lish deganlik o'xshamagan usul orqali shirkatga to'hfa qo'shishni ko'rsatdi. Shunga shirkatga xoinlik qilmaslik, shirkatning manfaatiga ziyon yetkazadigan ishlarni qilmaslik,
sodiqlikning faqat birla xil shakli. Aktiv ilgirilash, tashabbuskorlik bilan shirkatning kirimini oshirib, aktiv ilgirilash, tashabbuskorlik bilan shirkatning kirimini oshirib, chiqimini tejash yo'llarini yaratishmi sodiqlikning bir xil ifodasi. Bu her bir xodimning bosh tortib bo'lmas majburiyat. Şavjan bilan Shavlin to'liq o'rta maktabni bitkizgandan keyin Shinjinga kelib, xeli uzungacha ish topolmadi. Yanchuqidagi pul az qolganda amalning yo'qidan ular bir qurilish o'rniga berib, ish höddigiriga o'zlarini tanishtirdi. Xo'jayin bundaq deydi: "Bu yerda hozircha sizlarga mos keladigan ish yo'q. Agar xohlasanglar qurilish maydonida yordamlashib ishlasanglar bo'ladi. Kunliklarga 30 yuandan haq beraman. Bu ishkaylan amalning yo'qidan ma'qul bo'ladi." Ertasi xo'jayin o ikkisiga mix qaqquvchining mix qaqish jarayonida qo'lidan tushib ketgan mixlarni terish vazifasini o'rinlashtirdi. Shavjan bilan Shavlin har kuni yarim soat tomoq yeyish vaqtidan boshqa chaqda tinim topmay ishlab, her biri 1 kilogram atrofida mix yig'di. Bir qancha kundan keyin Shavjan hisob chiqarib beqib, xo'jayinning bundaq qilganda hargizmi kirimini oshirib, energiyani tejash maqsadiga yetolmaydiganligini bildi. Shavjan buni xo'jayinga demoqchi bo'lganda, Shavlin uni to'sib olib, xo'jayinga demagining yaxshiroq. Bo'lmasa ikkimiz yana ishsiz qolamiz deydi. Ammo Shavjan uning fikriga qo'shilmay, xo'jayinning yeniga bordi. O xo'jayinga: "Xo'jayin, gapni udulli qilganimdan ranjiman. Shirkat foydaga erishishga muhtoj. Qaramoqqa yerga tushib ketgan mixlarni terish nihoyatda yaxshi ishlar qilsimi, ammo mohiyat jihatini olib aytganda bu bir isrofchilik. Men udan necha kun mix yig'dim. Her kuni eng jiq yig'dim degan taqdirdami tergan mixlarim 1 kilogramdan eshib boqmadi. Bu xil mixning bozor bahosi odatda yarım kilosining 5 yuan atrofida bo'ladi. Bundaq hisoblaganda men yana qancha kun ishlasam 20 yuanlik qimmat yarata olayman. Siz bana bir kunda 30 yuan ish haqi berasiz. Buningda siz ziyon tortgan bo'lmamsiz. Buningda bizgimi yaxshi bo'lmaydi. Agar hozir bu hisob kallangizni o'tib, bizni ishdan bo'shatmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, odulla aytibering" deydi. O'ylanmagan yerdan xo'jayin kulib ketib: "Yigit, nihoyat yaxshi. Sen o'tgandan o'tding. Hozir menga dal bir qurilish xodimi kerak bo'lib turadi. Mix terish to'g'risidagi hisobotni men hisoblab ko'rgan. Her ikkinlarning bu hisobni chiqarib ko'rganliklarini bilaman. Men sizlarning kelib buni menga aytishinglarni kutib turgan edim. Agar bir oydan keyin kelib menga bu ishni demagan bo'lsanglar, men her ikkinlarni ishdan bo'shatib etgan bo'lardim. Shirkat foydalanishga muhtoj. Sana o'xshash samimiy sadoqatlik, mas'uliyatchanligi kuchli, shirkatning foyda elishini ko'zlaydigan ixtisos egalariga texmo muhtoj. Sen qilib qolgan Shavlinga kelsak, afsus, men uni elib qala olmayman. Agar siz sodiqlik bilan, tashabbuskorlik bilan xo'jayinga mas'ul bo'lsangiz, hassalab badal to'lasangiz, xo'jayinmi siz uchun mas'uliyatni ustiga olgan bo'ladi. Sizga samimiy muomalada bo'ladi. Xuddi bir g'olibiyatchi aytgandek, o'z qimmatini yaratish va ifodalash sodiqlikqa tayinudi. Barliq xo'jayinlar kim eng sodiq, kim eng mas'uliyatchan, kim eng ishonchlik deb o'ylaydi. Mo'shuningga nisbatan elib aytganda, xo'jayin agar sizning ozroq bo'lsa-mu sadoqatsizligingizni sezib qolsa, sizning qanchalik qobiliyatli bo'lishingizdan qat'iy nazar o sizga ishonmasli bo'ladi. Sizga taraqqiy qilish fursatini bermaydi. Sodiqlik mas'uliyatchanlikning manbasi. Sodiqlik bo'lmaganda mas'uliyatchanlikdan eg'iz ochqilimi bo'lmaydi. Mas'uliyatchanlik bo'lmasa, siz qaymoq turishlar oldida o'zingizni tutib ololmay qolasiz. Buningda sizning kasb qurilmangiz yer bilan yakson bo'ladi. Eng oxirida yolg'iz o'ltirib zararlangan gap. Shunga sodiqlikqa xoinlik qilishning ziyni eng cho'ng tortadigan kishi
ziynini eng çoğ tartılgan kişi yanıla hainlik kılgan kişinin üzü bulup kalıdı. Kaderli kıyırındaşlar, tedbiriye sizin derslerimizde mesuliyet iktidarını besip düşürdü diyen bunun kitabını birlikte ügünü vatimiz canım dostlar. Hem de 100. bet mehkem put destep durup qattiq tirishib ishlash degan mazmunga o'tamiz. Uningdan keyin hozirning o'zida ishlang darhol degan mazmun. Uningdan keyin agar vaqtimiz yetsa kasbni suyish mas'uliyatning davomi degan mazmunni buningdagi kichik mazmunlar 3 baldaq palampayning roli chiqish eg'iziga yasalgan do'qmushning rolini tushunmaslik bir zinnat siziqi yo'lovchilarni texmo bexatar qiladi. Nemishqa so'pa ishiki qisqartib etiladi degan mazmunlarni o'rgandik ekanmiz, jinim do'stlarim. Bugün qarab bakalım saat 36 minut bo'libdi. Buningda biz saat neçe oldu bir qaraylı. 16:20 bo'libdi qadrli qarindoshlar. Biz bugün hammasini o'rganib bo'lamaydigandek turimiz. Shunda bo'lsa-ma, mahkam put dastlab turib, qattiq tirishib ishlash degan mazmunni birlikda o'rganli. Keladigan bir aziz mehmonimiz bordi. Aydurongga chiqishga to'g'ri keladi. Mahkam put dastlab turib, qattiq tirishib ishlash. Eğer siz bir parça gazetni elib to'xtamay qatlayversangiz, qatlab 510 ming qatim qatlagandan keyin onun qalinligining qanchalik bo'lganligini tasavvur qila olamsiz? Sizningcha uning qalinligi bir to'nglatquchilik bo'lganmidir? Yoki ikki qavat imoratchilik bo'lganmidir? Bu siz tasavvur qila oladigan eng yuqori chek. Shundaqdimi? Kompüter orqali hisoblaganda bu gazetning qalinligi yer shari bilan quyoshning oraliqchilik bo'ladi ekan. To'g'ri. Mushundaq bir oddiygina harakat sizga bir mo'jizadek bilindimi? Nemishqa odatdagidekla qatlashdan mushundaq kishini hayron qoldiradigan natija kelib chiqadi. Boshqacha qilib aytganda, bundaq tuyuqsiz kelib chiqqan natijaning asosi nima? Ilangishning uçup en egiz noktaga çıkışı onunla her qatim işitilgen kuch bilan munosabatlik. Bir qatim boşroq ittirib qo'ysingizmi, o o'rlayotgan yuqori noktadan tushib ketadi. Shunga bu xil harakat oddiy bo'lsa-mu, ammo puxta bo'lish kerak. Amaliyotda bundaq harakat va ishni hammamiz qila olamiz. Ammo qilishga arzimaydi deb qaraymiz. Bu kundulik turmushimizning hamma taraflariga singib ketgan. Hatta siz bundaq ishni qilib bo'lganligingizni o'zingizmi bilmay qolasiz. Masalan, siz har kuni axlat to'kisiz. Sizning axlatni qanday shaklda to'kkanligingiz esingizda bormi? Bu xuddi butun dunyoning aşağıda mı kaldı? Şeyde unutmuşum herhalde. Ya sen devam et. Yok. Mutfak var ya. Orada unutmuş olabilirim. Sen devam et. Tamam. Allah razı olsun. Ameliyatda bundaq harakat va ishni hammamiz qila olamiz. Ammo qilishga arzimaydi deb qaraymiz. Bu kundulik turmushimizning hamma taraflariga singib ketgan. Hatto siz bundaq ishni qilib bo'lganligingizni o'zingizmi bilmay qolasiz. Masalan, siz har kuni axlat to'kisiz. Sizning axlatni qanday shaklda to'kkanligingiz esingizda bormi? Bu xuddi butun dunyoning o'zgarish, yangilik yaratish qatorliq mod hukmlarini ta'kidlash bilan birga puxta degan bu so'zni unutib qolganiga o'xshaydi. O'rinlar doim o'zimni va oilamdagilarni qo'risiqi to'q kiyimi butun qilish iqtidorim yo'q ekan deb qaqshaydi. Tirishchanlar bo'lsa, mening alayda iqtidorim yo'q bo'lishi mumkin. Ammo men bol kishitib bilish uchun tirishib ishlayman deydi. Qadimiy Rimliklarda ikki katta ilohiy qasr bo'lgan. Biri tirishchanlikning simvoli bo'lgan qasr, yana birisi shon sharafning simvoli bo'lgan qasr.
Ular bu qasrlarning o'rnini o'rinlashtirganda birisi orqali yana birisiga o'tkili bo'ladigan qilib o'rinlashtirgan. Buningda tirishchanlik qasri hamon shon sharaf qasriga berishda cho'qim o'tishga tegishlik o'ringa o'rinlashtirilgan. Bir odamning axloqi ko'p yillik odatning natijasi bo'ladi. Bir harakatni takror qilganda keyin bilib bilmay shu ishni qilaveradigan bo'lib qoladi. Qancha kuch sarf qilmayla maqsadsiz o'xshash bir harakatni takror qilaverib, keyin bu ishni qilmayman desimi bo'lmaydigan holga yetkazib qo'yamiz. Bu bizning axloqimiz bo'lib qoladi. Bir odamning axloqi ko'p yillik odatning natijasi bo'lib, bir harakatni takror qilganda keyin bilib bilmay shu ishni qilaveradigan bo'lib qoladi. Qancha kuch sarf qilmayla maqsadsiz o'xshash bir harakatni takror qilaverib, keyin bu ishni qilmayman desimi bo'lmaydigan holga yetkazib qo'yamiz. Bu bizning axloqimiz bo'lib qoladi. Şuna bir odamning axloqi, fikr qilish odati va o'sib yetilish jarayoni bilan zich munosabatlik bo'ladi. O o'z hayotida o'xshamagan tirishchiliklarni ko'rsatishi, tanlashi, yaxshi yoki yomon bo'lishi mumkin. Bu eng oxirida shu kishining umrlik axloqining yaxshi, yomonligini shakllantiradi. Dunyoning hamma yerida qaramoqqa natija qozonadigan kishilar bor. Nurg'un kishilarning nazarida bu kishilar alohida kishilardan bo'lib chiqishga tegishlik. Ammo bu kishilar keyin haqiqiy qahramon bo'lib chiqolmaydi. Bu nima uchun? Sabab ular g'alaba qozonishda to'lashga tegishlik badalni to'lamagan. Ular shon sharafning yuqori pallasiga chiqishni umid qiladi-yu, ammo shu jafoliq bosqichlarni besib o'tishni xohlamaydi. Ular g'alabani qo'lga keltirishni orzu qiladi-yu, jangga otlanishni yoqtirmaydi. Ular hamma ishning ravon bo'lishini umid qiladi-yu, har qanday bir qarshilik uchramaslikni istaydi. Biz tirishib ishlaylik. Bu qadimgi Rim podshohining o'lish oldida qoldirgan vasiyat. Shu chog'da ofitser askarlarning hammasi uning atrofida edi. Tirishish va natija yaratish Rimliklarning buyuk falsafasi. Yana ularning dunyoni bo'ysundiradigan maxfiyatligi. G'alaba bilan qaytgan generallarning hammasi keyin yurtiga qaytib berib dehqon bo'ladi. Ayni chog'da yezigilik ishlab chiqarishi kishilar hurmat qiladigan ish edi. Rimliklarning munavvar dehqon atilishdagi sabab dal shu. Rimliklar mushunda xarakterini yaratganlikdan butkul davlat tadrijiy kuchayishga boshlagan. Halbuki boylikning kundan kunga ko'payishi, qullar sonining kundan kunga eshishi bilan emgak qilish Rimliklar uchun ancha muhim emas ishga aylanib qolgan. Shuning bilan butkul davlat zavolliqqa yuzlangan. Natijada hurullikdan jinoyat o'tkazish, shiriklashish kelib chiqqan. Esil an'anaga ega bir millatning nomiga dog' tushgan. Nurg'un kishilar o'zlari qilayotgan ishning qilishga tegishli ish yoki emasligini ish haqqi orqali o'lchashga odatlanib qolgan. Amaliyotda tirish orqali qo'lga keltirgan fursatga nisbatan elib aytganda, ish haqqi hech qancha bir ish emas. Uni nihoyatda cheklik deyishga bo'ladi. Karlon hozir bir qurilish shirkatining muavin bosh direktori. 5-6 yilning oldida o suv to'shig'uchi ishchi sifatida bu qurilish shirkatiga ishga tushgan. O suv to'shish jarayonida boshqa suv to'shig'uchi ishchilarga o'xshash suv bakini elib kirib, bir tarafdan ish haqqining intayin oz ekanligidan qaqshag'ach, yana bir tarafdan bir bulunga o'tib tamaki chekadigan ishni qilmagan. O har qatim har bir ishchining qochisiga so'liqlab qo'ygan. Hamda aram elish vaqtida qurilish bilimlari haqida so'zlab berdab ularning keyniga kirib olgan. Bu tirishchan kishi nihoyatda tezla qurilish atriti boshlig'ining diqqatini tortgan. 2 haftadan keyin u vaqt xotirlaguvchi bo'lib o'stirilgan. Vaqt xotirlaguvchi bo'lib o'sgandan keyin u yana davomli tirishchanlik bilan ishlagan. O her günü ishga hammadan burun keladi. Kechda hammadan keyin ketadi. O qurilish o'rniga masalan bino uli, xishtuvisi, lay ko'lchik qatorliq joylarning o'rinlashtirilishiga hammadan pishiq bo'lg'achqa
quruluş ətritining mas'ullari yo'q chaqlarda ishchilar bularni doim uningdan so'raydi. Bir qatim quruluş ətritining mas'uli Karlonning bir kona qizil rangli filanilni yirtib lampochkaga o'rash orqali quruluş jarayonida qizil nur bilan yuritish yetarlik bo'lmaslikdek qiyinchilikni hal qilganligini ko'rib, bu tirishchan ham chivar yoshni o'ziga yordamchi qilishni qaror qiladi. Shuning bilan u o'z tirishchanligiga tayinib, orqa-orqadan yangi fursatlarga erishidi. Qisqagina 5 yilda u bu qurilish atriti qarashli qurilish shirkatining muavin bosh direktori bo'lib o'stirildi. Şirketning muavin bosh direktori bo'lgan bo'lsa-mu, Karlon o'zining tirishib ishlash xizmat istilida davomli ching turib keladi. O xizmat jarayonida ko'pchilikni davomli o'rganish va o'rgangan yangi bilimlarni ishlatishga rag'batlantirdi. U hatto pat-pat plan tuzib, dastlabki sxemani sezib chiqib, boshqalarga har xil yaxshi takliflarni berdi. Uningga yetarlik vaqt berilsa, u xaridorlarning orzu qilgani bo'yicha ishlarni yaxshi qilib berdi. Bugungi bu fursat va raqobatga to'lgan jamiyatda fursatni ching tutib hammaning oldiga o'taman deydiganmiz, boshqalardan ko'proq tirishchanlik ko'rsatishimiz, faol olg'a intilishimiz, davomli yuksalishimiz kerak. Shundala o'z orzuyingizga yetalaysiz. Shunga qanday kasb bilan shug'ullanishimizdan qat'iy nazar o'z xizmat o'rnimizda tirishib ishlashimiz kerak. Amaliy turmushda hamma yerda zo'r miqdorda ishsizlar to'pi yurmoqda. Bu kishiga jamiyat iqtisodining emgak kuchlariga bo'lgan ehtiyoji yetarli bo'lmayotgandek ta'sir beradi. Ammo amaliyotda nurg'un xizmat o'rinlari bekor turmoqda. Gezitda ixtisos egalari bozorlarida xodim qabul qilamiz degan e'lonlar berilmoqda. Ammo ularning ehtiyojli bo'lgani yaxshi kasbiy tarbiyaga va o'z xizmatini suyib tirishib ishlash ruhiga ega xodimlar. Yoshlar Lincolnning sarguzashtisini ko'rib, uning balalik vaqtidagi sharoiti va keyingi natijalardan xabar topgandan keyin qanday hissiyatda bular? O ilgari intayin oddiy bir kapida turardi. Bu kapining derazasimi aslida taxtimi yo'q edi. Hozirgi o'ltiroq uy o'lchimidan qaraganda o bəyni bir veyrani yer idi. Onun turulğan joyi maktabdan intayin yiroq bo'lib, turmushga kerakli bir qism buyumlar intayin qis edi. Qog'oz, kitoblardan eg'iz och qilib bo'lmaydi. Halbuki mushundaq ahvol ostida o her kuni 10-20 kilometr yo'lni besib maktabga bordi. Bir qancha parcha foydalanish materiali oriyatga elish uchun yana piyoda 50-60 kilometr yo'lni besishdan yalmadi. Kechda u uchoqdagi o'tindan chiqqan ojiz yo'riqlikdan foydalanib kitob ko'rdi. Lincoln maktabda faqat 1 yilda tarbiya olgan. Ajoyib jafoliq muhit ishida cho'ng bo'lgan. Ammo u tirishib kurash qilib, Amerika tarixidagi eng buyuk zo'ntonlarning biriga, dunyodagi eng mukammal ulgulik shaxsga aylandi. Qatirqinib tirishish eng esil maktab. Qatirqinib tirishish eng esil maktab. Natija qozonishni umid qiladigan barliq kishilar bu maktabga kirish kerak. U yerda foydali bilimlarni, mustaqillik engi va mangu tuzbikmas ruhni o'rgangili bo'ladi. Amaliyotda tirishchanlikning o'zi bir boylik. Agar siz ishchan, tirishchan, jafodan qo'rqmaydigan xodim bo'lsangiz, xuddi hasal harasidek yig'adigan gul chang'ingiz shuncha ko'p. Ishlab chiqaradigan hasilingiz shuncha ko'p. Oxirida siz bahrilanadigan natijamo shuncha tatliq bo'ladi. Amaliy ishlash va izchil davomlashtirish tirishchanligining eng yaxshi tushuntirilishi. Yaxshi bir xizmatchi bo'lish uchun toshchilarga o'xshash bo'lishingiz kerak. Ular har kuni temir paltalarini o'ynatib, toshlarni azmoqchi bo'ladi. Bir qatim tirishchanlik ko'rsatib, jafoliq ishlab, temir palti bilan toshlarni ursimi, tosh ezilmasligi mumkin. Ammo eng oxirida bir urush bilanla tosh ezilib ketadi. Natija qozongan shu minut dal sizning jafoliq tirishchanlik ko'rsatganligingizning mahsuli.
texmi yaxshi, texmi çoğ netijaga erişişiniz üçün bolsun, yoki maoshingizdan qo'shilishi, xizmat o'rningizning o'sishi uchun bo'lsin, siz chuqur davomli kurash qilishingiz kerak. Tirishib kasbiy iqtidor o'rganishingiz texmi muhim. Agar xizmatingizni yaxshi ishlashni istasangiz, har kuni o'zingizdan men yetarli tirishchanlik ko'rsatdimmi degan savolni so'rab turing. Yosh yigit Yohan Vonamik her kuni 4 kilometr musofani besib, Filadelfiyaga berib, shu yerdagi bir kitobxonada ishlaydi. Har haftalik ish haqi 1.52 Amerika dollari edi. Ammo uning jon tikib tirishib ishlash ruhi kishini qoyil qiladi. Keyin u yana bir tikuvchixonaga ishga tushdi. O haftalik ish haqiga, ya'ni 25 Amerika senti qo'shiladi. Mushundaq bir nuqtadan ish boshlab, o izchil tirishib ishlab, davomli yuqori o'rlaydi. En ahırda o Amerika bo'yicha katta boyning biriga aylanadi. Harrison Zongtong 1889 yili onu pochta ishlari bosh idorasining boshlig'i qilib tayinlaydi. Kasbni suyib tirishib ishlash natija qozonishning mustahkam asosi. O bir harakatlantiruvchi mashinadek sizni boshlig'ingizning oldiga elib boradi. Agar bir kunlarda siz o'sib qolsangiz, o'zingizga iftiharlanib turib, bu mening jafoliq tirishchanlik ko'rsatganligimning natijasi deng. Qadrli qarindoshlar, hozirning o'zida ishlang derhal degan mazmunga keldik. Mazmunlar biroz ko'pkan, qadrli qarindoshlar. Biz buni 58. dersimizde davomlashtiraylik. Anda olsa bugungi tadbiriyat sin derslerimizdeki mas'uliyat iqtidorni besib tushidi degan mono kitobni birlikte o'rganib o'tdik, qadrli qarindoshlar. Yeni bir saat dersimizde 58. dersimiz ko'rishguncha aman bo'linglar. Hammanglarningki Qurban hayitiga muborak bo'lsin. Haj risolasini chiqarib qo'ydik. Shuni tinglab ko'ragaysizlar, qadrli qarindoshlar. Allohning o'ziga omonat. Assalomu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.